Xo'p, bularga nima ketmaydimi? Dokument ketmaydimi, Muhammadlar aka? Yo'q. Да, so'ramadim. Hech qanaqa hujjat ketmaydi, faqat minib yuraveradi. Hop, gibrid velosiped ekan mana. Hop, akkumulyatorini olib qo'ysangiz zamonaviy velosiped bo'ladi bu. Minib ketaverasiz. Akkumulyatorini qo'ysangiz kuchingizga kuch, o'zizga osonlik berib, qulaylik berib ketaverasiz. Masjidga, ishga, bozor ucharga hamma taraflama qulay. Germaniya davlatida ishlab chiqarilgan. Ehtiyot qismlari, ustasi, hamma yo'g'i bor. Marg'ilon shahar O'qchi ko'chada do'konimiz, 95 091 61 60 telefon raqamimiz. Mana hozirda ham qizib turibdilar. Olaman, xudo xohlasa. Inshaalloh. Ash qorasini beraylik sizga hozirda. Xudo xohlasa. Orqasiga bitta setka qo'yib, bu narsalaringizni solib, bozor ucharlaringizni qilib bemalol qulf kalitlarigacha bor. Oyoq tormoz. Sizga ham yoqyaptimi akaxon? Ha, Oling pullarni olib chiqing, ishlating, bosib yotavermang. Xudo xohlasa. Ha. Xudo xohlasa aka. Yaxshi kunlarda mazza qilib mining, yayrab boring. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, bemalol murojaat qilaverasizlar. Veloskuter siz aytgan elektronli velosipedlar hamma turidan bor, har xilidan bor. Bitta-bitta video obzor qilib qo'yishni boshladik. Hammasidan yetkazib beraman. Bu endi Spartasi ekan bu.